Borida qadrlang qadrdonlarni. Lahzada umrlar topadi yakun. Bugun sog' salomat yurgan odamni ertaga qabrga qo'yish ham mumkin. Borida boringiz shukrim deb ayting. Yaxshiyam borsiz deb qo'ying. Kunda bir mehnat kerak emas, mehr berishga kira tilamaydi dilingiz axir. Kimningdir yuzida bo'ling tabassum. Kimgadir yelkangiz tuting, suyansin. Kimningdir qo'llarini quchoqlang bir zum, ko'zidan shashqator yoshlari tinsin. Tuproqdan tashqari yuribmiz bugun. Uzatsak osmonga yetar qo'limiz. Bir kuni shu tuproq to'shak biz uchun, bir kuni bir taraf bo'lar yo'limiz. Bir kuni bir taraf bo'lar yo'limiz. Ey nodon do'stim, kibrlanma, qo'y. Hammamiz yer bilan bittamiz bir kun. Ne ustunlarni qulagani bor. Bir kun hammamizga muqarrar yakun. Borida qadrlang qadrdonlarni. Lahzada umrlar topadi yakun. Bugun sog' salomat yurgan odamni ertaga qabrga qo'yish ham mumkin. Borida qadrlang.